Bu yerda qancha, sizga qancha berishim kerak? Jami 209 yuan, lekin siz menga 200 bersangiz bo'ldi. Shuni hammasi atigi 200 yuangami? Bu yerda ancha ko'p-ku. Ha, lekin ko'chada yomg'ir. Siz meni bozorda emas, yo'lakda to'xtatdingiz. Shundan shunaqa katta chegirma. Mana oling. Bu yerda juda ko'p-ku. Iltimos, olib qoling. 哎哥，你多给了呀。没事，那个是我给你的，我给你的，我给你的。 Bu meni haqqim emas. Qaytarib oling, iltimos. 拿着，你拿着，我看你 Keling, 挺不容易 tort 的， shuni bas 有一点点 qilaylik. 心意啊。 Menga mangolarni mashinaga yetkazib bering. 这样我还麻烦 Hisobni 你一下 yopgan bo'lamiz. 这个要帮我送过去一下，我车在那边不好过来。车在那边啊。对，就是全部铁饭筐里面拖过去一下嘛啊。哎，哎呀，哦，慢点慢点，我来我来。你打 Albatta, 车，我身上 soyabonni ushlab turing. 湿透了。你打车。 Ketdik. Men ham 走 yordamlashaman. 走走走走。 Buning hammasini 哇塞，这 o'zingiz 些全部都是你们 o'stirganmisiz? 种的芒果，兄弟。 Ha, 对 yordamlashadigan odam bormi? 对。 Bir o'zim ishlayman. 就是我家里面。 Ba'zilari juda balandda ekan. Ularni qanday uzasiz? Hammasi oddiy. Mana bu chelakni ishlataman. 爬树。哦 Bu yerda juda ko'p daraxt bor ekan. Bir o'zingiz aniq eplaysizmi? 哦，之前有 Ha, 熟的呀。 hech kimga yuk bo'lishni istamayman. Ota-onam juda qari, lekin men ularni boqa olaman. 这个是双手 Ko'pincha 的。 xaridorlar o'zlari kelib terib ketishadi. Men ularga ulgurji narxlarda 我 beraman. 看一下。哦， Ijtimoiy tarmoqqa mangolaringizni videosini qo'ying. Xaridorlaringiz yana ko'payadi. Siz uchun birinchi videoni men olib tayyorlab berishim mumkin. 有的都熟熟掉完了。 Rahmat katta. Albatta videoga olishni o'rganib tarmoqqa qo'yaman. 那哥你教教我，啊，我教教你啊。我好好学一学。哎哎哎，好，那太感谢哥了。没事没事。